Hammaga assalomu alaykum. Sandirbek kanaliga obunachilar. Bugun mana bozor tugatdik. Bozor hamma yoq tugatdik. Bugun sanamiz 8-may 2025-yil. Xolasa, xudoga yo'la Bog'dod chorva bozori syomka qilganmiz. Hammasidan faqat qo'ylar ko'tarolmadik, taroziga ham, boshqasiga hammasiga ham imkon qadar chiroyli syomka qildik. Endi bu yog'iga bozorlarda syomka qilamiz. Salomat bo'lasizlar. Qani endi videoni ko'ramiz. Ketdik. Birinchi tug'ish bolasi nima? Bolasi xunajin. Bolasi xunajin. Necha pul? 10 suti bor. 10 suti bor, xudo xolasa. Kami bor. Chirchi o'qib beramiz. Bo'ldi. 20 kilo kami bor, dastlabki bor. 27 million. 27 million. Dastlabki shu zonasiga qilib beraveramiz. Vodiy zonaga 27 million. Bolasi xunajin dedingiz. Ada shunday hisob ko'r. Qani? Ha, bo'ldi, yetadi. Ko'chiryapti bechora. Nagilar qaysi? Bular birovniki, mana o'sini ham. Bu nechi pul bu? Bu ham shunday 27. Nechinchi qorim bu? Ikkinchi. 15 lit suti bor. Bular sotdingiz? Bular sotildi. Bular sotdi, juda yaxshi. Nomerni bering-da. 91lik. 91lik 672 30 ha? 672 30 ga telefon qilib olasizlar. Har doim mana shunaqasiga zo'r bo'ladi. Ular sotishibdi. Bemalol, o'zlari o'lmasalar. Bu necha pul savdo bo'lyapti? Necha pul bo'lyapti savdosi aka bu? 28 million. Birinchi qorin? Birinchisi 2 kurak. 2 kurak, xudoingiz. Bolasi xunajinmi? Ovoz. Voy, zo'r unda. Bolasi novvoscha. Nomerni bering. 99. Aka so'm. 99lik 491 1256. 491 1256 suti. Sutun nechta suti bor? 10 taga javob beriladi. Xudo xolasa 10 ta suti bor, 10 taga javob beriladi. Qolgani qo'lida, to'ppa-to'g'ri, qo'lida. Qolgani o'z qo'lingizda. Bersangiz beradi, bermasangiz bermaydi. Bular bo'lasi novvoscha, birinchi qorin. Voy aka necha pul so'rashdi? 20dan 21,5. Ha, oralig'ida 20dan 21,5 gacha. Ertalab 21,5 pulga oling 20. Shu erta bo'ladi. Yaxshi. Mana shu bola yaxshi ekan lekin. Tavsiya qilaman, telefon qilib, agar ishlab bitmasa sizga tavsiya qilaman. Birimiz bolasi xunajinchi, ola. Sizga bozorga chiqibmiz-da. Bozorga chiqmaydi. Sizga qilamiz bari. Voy aka necha pul qildi buni? Necha pul qildi? 2,25. Bolasi xunajin. Xunajinga bu. Ikkinchi xodim, Bolam ovoz 3 bo'lishi. Qancha? 10 ta ikkita sut beradi. Qo'ygan qo'lida. Bermasa 5 ta ham bermaydi. Bersa 10 ta 20 ta beradi. Nomeringizni bering. 94lik 552 2098. Yana bormi yo'qmi? Yana bor. Uyda bor-a? Uyda bor, to'g'risi. Mana telefon qilaversa bemalol. Dastlabkasini beramiz. Jonim. Ana olaman. Xudo xolasa bemalol telefon qilaverasizlar. Ovozim yaxshi eshitilayotgan bo'lsa kerak. Akani ko'rsatib qo'yapman. Bozoringiz bersin. Xo'p. Nega qalaysiz? Joningiz omonmi? Shunaqa qilamiz endi. Necha pul bu aka savdosi? 18 ya. Nechinchi xodim bu bolasi? 5-chi xodim. 18,500 ming so'm, bolasi novvoscha. Real savdosi sizda. Bu yangi ekan aka. Assalomu alaykum. Sog' yaxshimi qalaysiz? Bunaqancha birinchi xodimmi? Necha so'rashdi? 19,5. 19,500. Nima qo'yaylik? Birinchi xodimiga yosh. 97lik 416 0107. Bu suti aniq emas hozirda, o'zida shekilliga. Sog'lig'i yo'q. Bolasi yangi ekan. Suti aniq va telefon qilaverasizlar. O'zingizning 5 millionlardan xudo xolasa. Bitta bozordan kechib qolibmiz, endi bo'g'ozlar tomoniga ham qo'yib o'tib qo'ysak yaxshi bo'ladi. Birinchi qon rasmiy xunajin. Hoji aka necha pul so'rashdimi? 18,5. Birinchi qorini necha oylik? 7 oylik. 7 oylik birinchi qoringa xudo xolasa 7 oylik. Yaxshi. Nomer qo'yib qo'yaylik, og'a bunga. Nomer qo'yib qo'yaylik. Ayting.
91lik 691 74 66 74 60 hozir aka 74 66 telefon qilinglar davolasi yaxshi qiladi yaxshi bo'ladi birinchi qo'lida kichikroq keyingilarda menimcha o'schiroq bo'lsa kerak bu yoqqa o'tamiz asad tishni bosdi-yu hoji aka assalomu alaykum Omonmisiz? yodingiz omonmi Qandaysiz? O'zingiz yaxshimi? sog'liq yaxshimi Yaxshimi uydagilar? rahmat o'zi qalaysiz kacheve tishni bosibdi-yu İşte yengil. yengil xudo xohlasa nechinchi qo'lim Üçüncüsü de egasi. uchinchisi dedi Şu okçunun oğlu. aha o'qishidagi nechi pul endi Bunu hoji aka 24'e 200 ming so'mga ham savdo qilyapmiz. aha Berganimiz yo'q. necha oylik dedingiz Bir 10 kun 15 kun hayali bor. o yaqin ekan shu ishni bosibdi uchinchi qo'lim to'rtinchi qo'lim shunaqa atrofda menimcha lekin hali yana 5 oyda tug'iladi nomer qo'yib beringchi hoji aka nomer telefon nomeringizni 91'lik. 91lik 143 143 07 61. 0761 telefon qilinglar xudo xohlasa bemalol universitetda qolib variantlar xonaga nechi pul so'rashdi buni aka assalomu alaykum yodingiz omonmi rahmat 25 milyonga 200 ming. 25 millionga 200 ming kam nechinchi xona Üçüncüsü. necha oylik 8 oylik uchinchisi 25 millionga 200 ming kam telefon nomerini bering 94lik 442 01 07 bitta joyda turgan ekan bola tuyoqlarni kesib qo'ysa bo'ldi ekanda tuyoqlarni kesib qo'yasiz shu bilan bo'ldi bemalol turaveradi xudo xohlasa aka biz yuribmiz xullas shunaqa gaplar bu necha pul bo'ldi ekan bilmadik hozir sekin savdo bo'lyapti-da savdo bo'lyapti necha pulga abjiga chiqdi aka 8 ga 200 ming ko'rayapti, o ana dehqon 28 millionga 200 ming 27 million 800 ming xullas haliga ko'rsatganimiz mana savdosi bo'lyapti 27 million 800 bozor avjida ana shu molimiz bu hali olib deganligimi yo u bas bo'lendi vasiylar yaxshi bolasini olmoqchi ketdik ketaveramiz sekin bularlardan mana shu savdo bo'lyapti mana shunga mana shu bolasini sekin menimcha 3-4 qo'lim shunaqa atrofida yarim necha pul deyapti haftaga necha pul 17 yarim 17 million 500 17 million 500 ekan mana shu yerda savdo bo'lyapti necha pul baraka bo'ldi aka 19 million bolasi nima polvon bunaqancha nechinchi qo'lim 45 yaxshi barakasi bersin zo'r bunaqilarga o'taylikchi mana shu bitta bolasi katta bo'lib qo'yganlar novoz xonaga necha pul so'rashdi 23 uchinchi ikkinchi birinchi qo'lim zo'r asa boqibdimi ha faqat 23 millionga bu dehqon bechoraga kepak ham bermadi bunga bolasiga o'tib ketib qoldi birinchi qo'lim ekan qilib xunacha tomonga ham o'tib qo'yaylik nima deysizlar bozorga chiqmaganiga ancha bo'lib ketuvdi endi sekin sekin chiqib turamiz hurmatli obrazlar qo'llab quvvatlab Sanjarbek bozorga ham chiqib turinglar kommentariyani bosib turinglar haqiqatda aytganda uyalgandan chiqib turaylik bozorga ana savdoda birinchi xudo xohlasa Gapga quloq sol. necha pul qildingiz hoji buva assalomu alaykum Qanchaga? 200 kamiga beradi. qanchaga 200 kam aka 9 gami yaxshi mol ekan bo'ladigan xunajining mana shu xudo xohlasa 9
9 milyon 200 bin kam. 88 yil bo'ldi. 8 milyon 800 mingga. Xudo xolasa. Bu ana xunajini qarang. Go'zaldi. Bu nechi bo'ldi, qora aka? Biz sotamiz aka. Bunaqa go'z so'rayapti bo'g'oz. Ha? O'zingiz Rahmat, bo'g'ozmi bu? Necha oylik? 1 oylik. Yo'q-a? 1 oylik bo'g'oz. Ochib qo'ygandan keyin. O'zimda uyimdami? Nechi pul? 18 tami bor deyapti. Savdosi-chi? Savdosini 16 qilyapti. Bering 16 ga. Shuni yapti-da. Dehqoncha qimmatroq bo'lganmi? Uydagi mol yetmayapti. Ha, uydagi. Mol bozorda yuraman. Nomerni bering-chi? 94lik. 94lik 742 742 0271. 0271. Bo'g'ozliga javob, ha? Javob. Bo'ldi. Rahmat aka, bozoringiz bersin. Telefon qilinglar, mobodasiga. Agar kichik mol bo'ladi, lekin istor mol bo'ladi, xolos. Ana xunajinlar, ana xunajinlar, ana xunajinlar. Dehqonchilikmi? Qo'ygan bor 9 million qildi, urib. 9 million savdosi bo'lyapti, lekin berilgan yo'q. Bor. Nomeringiz bering-chi? 99lik 991 991 2487. 2487. Bo'ldi. Urubqa qo'yilgan ekan. Telefon qilasizlar. Assalomu alaykum. Bormisizlar? Nechta so'rashdi buni? Puli 7 million. Bozoringiz bersin, rahmat. O, hoji buva, assalomu alaykum. Ya bormisiz? Yaxshi. Yo'qmi? Necha pul so'raysiz, hoji buva? 7,5 million. Mollar bozorda ham yaxshigina ochiqda. Dehqonlar ham mazza qilsin. Hoji buva chatiming, rahmat. Salomat bo'ling. Qora aka necha pul bo'ldi ikkalasi? 11 million 400. Bozor ham. Lekin bozor juda chaqqon. 11 million 400 ming. Savdolari. Necha bo'ldi aka? O'brat. Yap, shopir. Qanchadan bo'ldi? Qanchadan qaytdi? 10 million 200 dan qaytdi. 10 million 200 mingdan. Sotilmadi, qaytdi 10 million 200 ming so'm. Necha bo'ldi qora aka? Ha? Nechi pul aka bu? Nechi pul so'rashdi? 8,5. Aka charchalang ko'rishamiz. Ochib kechirasiz. 8500. Qani buni egalari? Qani buni egalari? Iskandar arzonchi, bratan. Hammaga assalomu alaykum. O'ng tomondagi podpisatsiya tugmachasini bosib, 147 bosib qo'yinglar, bosib qo'yasizlar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar. yomon qizib qoldi, yo'qda bozor. Bozor yomon qizib. Bermay bosib qolasan, bitta bersin tomonman. Bermay bosib Nima ko'rib qoladi, ko'rdingizmi? Bering. Bozor yomon qizib ketdi, lekin Oldi 100 ga. bering. Baraka. Nech pul 100? Shunisi yomon. Nech? 11 million 100 mingmi? 11 million 100 ming so'm. 11 million 11 million 100 ming so'mga baraka. Iskandar aka, qani mollar? Sanjarbek. Aka, Jo'dar ikkita. joylar ikkita. Ikkita mana maydachalar. Aha. Keyin bitta mana rossiyskiy paroda bor. Bumi? Nech pul? Buni 16,5 deyapman. Xeyri bor, dastlabkasi ham bor. Vodiy bo'ylab. Kami ham bor. Kami ham bor bilasiz. Nech pul kam qilib berasiz? O'tib beradi kelishsa beradi. 16 pastda bitadi. Siz obunachilarni qilsa ko'radi. Ha, shunaqa deng. Dastlabkasi Bo'yi 120 ama. qanchaga qilib berasiz dastlabkasi? Shu vodiy bo'ylab qilib beramiz, tayyor bo'lsa ham. Xudo xolasa, qo'ldan kelgancha. Bo'ldi. Qimmat mashinalar. Yonda ekaniki? Boraveradi. Bunisi aytibsa bo'ladi. Buni men 16,5 deb turibman. Mashina ham olib berasiz. Ikkalasi. Ha, Sherikdan. xudo xolasa. Xudo xolasa. Ha, telefon qilaman. Telefon qilsa ikkovini olib beraveradi. Sizdan bir so'm non yemaysiz, halol Ha, qo'yib bo'ldi berasiz. gap yo'q, yemay ham boramiz. Nomeringizni ayting. 90lik, 90lik 155, 155 6807. 68. Hamma o'sha nomer eski nomer. O'sha eski. Hozir 3589 bo'lardi, Ha? bilasan? Ha? Taniyman. Sanjarbek. Aka? Ko'rgan hamma musofirlarga Bu? вообще от души salom, bilasizmi? Rahmat. От души deydi-yu. Bo'ldi aka, ko'rishamiz.
Charchabay. Qora aka necha puldan bo'ldi? Aka? 10 milyon 10 milyon 300 dan deyapti. 10 milyon 300 ming so'mdan bo'ldi. Jasur aka necha puldan qildi bular? Assalomu alaykum. Sog'lik yaxshimi aka? Necha pul so'rashdi? Necha pul puli? 10,5 10 atrofida savdo bo'lyapti. Bozoringiz bersin, ko'rishamiz. Necha puldan qildi qora aka? Assalomu alaykum. 22,5? Jo'ndoq, savdo yaxshi qilasiz. 22,5. Rahmat, bozoringiz bersin. Bir metr ikkita namoz bor ekan. Ikkita, biri 10, 15 o'zimizda mesni. Assalomu alaykum. Aka, xalas. Necha pul so'rashdi? 13,5 dan deyapti. 13,5 dan. Bergasi yo'q. 27 ga. Dastlabki qilib berasizmi? Ha, beraman. Vodiy bo'ylabga. Bitta yetalab bering. Va jonivorlar, yaxshi. Nomerni bering-chi, bitta qo'yib qo'yaylik. 584 90likmi? 90 584 58 58 33. Rahmat. 58 33. Bunisimi? Mashinasi yaxshi ekan lekin. Uzun ekan. Bitta cho'mbil turib olasiz, bitkanaga. Zo'r qilamiz. Rahmat. O'zimizni mesni rossiyskilarda mana o'sha yomon ekan. Xudo xolasa. Necha pul aka? Mana shu tozalariga. Toza pul aytmang faqat. 2 million. Zo'r ayting. O'zini sotaveramiz. 32 gami? Ikkiga tushib berasiz, ha? Dastlabkasi qaytgacha qilib berasiz? Dastlabkasi ichida aka. Qaytgacha dastlabki ichida? Vodiy bo'ylab. Ha, ana. Tog'dagi o'tolmaymiz. Bo'ldi, xudo xolasa. O'zimizning mesni bular rossiyskiga. Nomer kimniki? Siznikimi bag'riki? 91lik 152 152 99 99 43. Rahmat. Bozoringiz bersin. Qo'shtovon necha pul bo'ldi? 17 million 300 ming so'm. Bozor ham arzon emas, boy ekan. Mana ko'chatni qarang. Buni necha pul qildi qora aka buni? 15,5 million. 15 million 500. Bu sherigi necha pul bu? 30 million jupiga. Qanchaga berasiz? Ikkalasi. 31 demang. Bitta musofirga berasiz 30 ga. Nomeringizni bering. 31 ga beraylik, dastlabki qilib beraman. Dastlabki yo'q. Sotdi. 30 ming metaman tashab keladi butun vodiy bo'ylab. Nomeringizni bering. 91lik 156 2596. Bozoringiz bersin, rahmat. Va sherigi mana ostga turgan. Ko'chatlar. Buni necha pul qildi polvon? Qancha? 14 million, rahmat. 14 million 500. Yaxshi, semiz chiqib qoldi. Semiz olishim kerak edi. Necha puldan qildi aka? Assalomu alaykum. 30 jipiga. Tog'diki. Tog'diki. Tepaniki. Ashetdikimi? Rahmat. 30 million. Bozorini bersin, yaxshi. Hoji aka necha pul qilishdi? 17,5. Bozoringiz bersin. 17 million 500. 17 million 500. Yaxshi. Aka necha pul so'rashdi? 17. Rahmat. Va adash necha pul bo'ldi? Sanjar, necha pul? Narx aytib tushundim. Necha pul dedingiz? 17 million. Kechirasiz, rahmat. 17 million. Aytibdi, ko'chatda yomoni bor ekan. Ko'chat. To'rtburchaga bor ekan, sutga to'ygan variantida. Necha pul qildi qora aka? 21 ko'chatda yomon ekan. Jonivor qarang. Mana aka. Sutga to'ygan. 21. Yaxshi. Bak qo'yamiz. Nomer qo'yib qo'yaylikmi aka? Aytingchi. 90lik 853 52 50 ga 52 50. Rahmat. 52 50. Ko'zingiz bersin. Semizlar qolmabdi. Semizlar olsa qash qolmabdi. Semizlar olsa qash qo'z tomonga o'tsagan bo'laveradi.
Elektron tarozi bor akalar, elektron tarozi bozorlarga. Oltaliqqa ham borasiz, ha? Olti bormay qo'ydingizmi? Mana elektron tarozi. Necha kilo chiqdingiz aka? 62. 2 tonna. 2 tonnalikmi? 2 tonnalik. Uylarga va tortib beraverasiz, xudo xolasa. Vodiy bo'ylabki aka. Nomeringizni ayting. 90lik. 90lik 852 852 5137. 5137. Hisobni ochgancha Sanjarbek Uzon desa bonusi bor, ha? Bo'ldi. Sanjarbek Uzon. Assalomu alaykum. Qani? Sen uydagi nima? Tortamiz aka? Ketcha bor. Olani, ha? Tortamiz. Xudo xolasa. Tarozi elektronskiy olib borishadi. Ha? Ha, o'zi bo'lib qoldi. Ha, xudo xolasa. O'zimiz qo'lda tortamiz. Ustozimnikini tortib beruvdingiz-ya, Hoji akamnikini, ha? Ustozimnikini tortib berdingiz. Hayat akamni o'zi tortib bergan, o'ntasini tortdi bu. Bozor olami ustoz o'shanaga tortishuvdi. Chagini ham bordik sizlar, men o'sha maktab tarqasiga. Yo'q-a? Ko'p boryapti doim. Sanjar aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu aka. Bo'ldi aka. Ha, taroziga qo'ylar kelib qoldi. Qo'ylar tortaylikchi. Aka, to'g'ri gaplashamiz. Silab qo'ying sheriklarni aka. Necha kilo chiqdi? 88 kilo. 88 kilo. Sog'liq ekan aka. Sog'liq ekan. Sog'liq ekan. 88 kilo. Nomerni aytdingizmi aka siz? Ha? 90lik. 90lik 852 852 5137. 5137. Vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab, ha? 2 tonnagacha. 2 tonnagacha. Bo'ldi. Hozir hali yana qaytib kelaman. Akalar, charchamanglar. Siz ham sheriklarga salom ayting. Xo'p, mayli Sanjarxon. Charchamang aka. Xo'p. Shunaqa. Hozir aka 20 million 400 ming so'mga baraka bo'ldi. 20 million 400 ming so'mga bu vashi zo'r bo'ldi ekan. Yengil kelgan yengil berishdi aka. Vashi yengil bo'ldi, mashmola. 20 million bermadi. Barakasi zo'r bo'ldi. 20 million 400 ming so'mga 20 million 400 ga o'ta zo'r bo'ldi mana shu. Yana bormi sherigi? Uyda nomeringizni bering-chi. Nomeringizni bering. 90lik 627 0636 telefon qilinglar. Ular yengilmi? Yengil, ular ham yengil. Bo'ldi. Yomon zo'r bo'ldi mana shu. Dehqonga o'tdimi? Dehqonga o'tdi? Ha, baqqani. Dehqon olib maza qilsin. Xudo buqon turishdi qarang. Vahima. Voy joning akanglar. Qarasa boqadigan qo'ygan mana shu. Zo'rmi? Bunisi ham. Bungacha mehr kerak. Bunga o'sha mehr berilibdi, yana mehr kerak, xudo xolasa. Nech puldan berasiz? 30 milyon deyapman buni. Kam bor. Kam bor. 25 milyon kam. 25 million. Savdosi? Savdosi 22 milyon qoldi. Buni 27 milyon 500 milyon qolib bermadi. Bo'ldi. Katta boqaman degan. Nomeringizni bering-chi. 91lik. 91lik 684 684 27 60. 27 60 a dastavkasini qilib berasiz. Bo'ldi, 600. Buni kuragi bormi, yo'qmi? Bor-a? Kuragi bor ekan, bo'ldi. Rahmat. Kuragi bor. Ashyoqdan savdo bo'lyapti. Hoji aka nechta qilisizmi? Ha? Savdoni. Qaysi savdo bo'lyapti? Bu savdo bo'lyapti? Yo, narigimi? Ikkalasi, ha? Ikkalasi savdo bo'lyapti. 700 ga ber. Mana shu ikkalasi. Bo'ldi. Taroziga mana. Bo'ldi baraka. Baraka. Kimga olaman turadi? Necha yil bo'ldi aka bu? Hoji aka? 1 milyon 700 ming so'm. Rahmat. 24 million 700 bu ekan aka bu? Yash bo'ldi baraka. Ha, bu qanaqa? Aka 24 milyon 700 oling. Oldim mana. 30 ta bor yana shu. 30 ta bormi? Hech bundan so'yib berasiz. Kelishamiz. So'yib berishga. Ishga 10 bo'lyapti. 110. Bizlardan ol. Bizlardan ol. Nomeringizni bering-chi. 91lik 686 50 55. Xolasiz boqqani. Xolasiz boqqani, xolasiz boqing. Bag'da 30 ta, bag'da yana bor.
Mo'min aka molxonasidami, bu yoqdami? Akelda ketdidami? Hech bilamiz G'oyib aka. 26 dan. Semiz, xudo xolasa. Vijing degan joyidan. Bozor yo'q turib. Bozorga kelamiz endi aka. Juda ko'pchilik xafa bo'lyapti. Haqiqiy Qirg'iziston buqasi mana shu Qirg'iziston buqalari bilan, tamg'alari bilan aka. U quloqda birgasi ishonmang unga. O'zi shuni ajrab turib, bilinib turibdi Qirg'iziston buqaligi. Mana qarang, jonivorlarni udarligini mashinaga semiradi. Aka qilis. Savdoshi. Necha kilo keldi? 367 kilo. Yaxshi, mening mo'ljalim bor ekan. 360 kilo desam kerak. Kelib qolsa kerak dedim. 367 kilo. Zo'r mashina. Tarozi 2 tonnalik. 367 kilo.